Buxoro viloyati markazdan 50 kilometr uzoqlikdagi Jondor tumanining chekka Davud mahallasi aholisi bu yilgi mustaqillik bayramini katta bunyodkorlik ishlari bilan qarshilamoqda. Aholini uzoq yillar davomida qiynab kelayotgan qator muammolar hal etilib, armonlari arimoqda. Bizlar uzoq yildan beri yo'l masalasida, ichimlik suv masalasida, elektrik energiya masalasida qiynalishlar bor edi. Mana uylarimiz suv o'tyapti qishlog'imizga. Yo'llar asfaltlashtirilyapti. Juda elektrik toklari hammasi o'tib asfishini bo'lyapti. Juda xalqimiz bundan minnatdor. Obod qishloq va obod mahalla davlat dasturlari asosida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlarni kuzatarkanmiz. Odamlar hududdagi mavjud muammolarni yuzaga chiqishi va uni hal qilinishida prezidentning Jondor tuman xalq qabulxonasi mutasaddilarining sa'y harakatlarini alohida ta'kidladi. Hududimiz og'ir hudud bo'lganlik sababli xalq qabulxonasi boshlig'i kelib, xonadonlarda yurib xalqning dardini eshitib, amaliy ishlar boshlab yuborildi. 7 kilometr suv quvuri, 4 kilometr asfaltlashtirish, 1,5 kilometr betonlashtirish, 4 kilometr shag'allashtirish. Xalqimiz xursand bo'ladigan ishlardan. Hududda maktabgacha ta'lim qamrovini oshirish maqsadida mavjud bolalar bog'chasini kapital ta'mirlash bilan bir qatorda qo'shimcha yangi bino qurish ishlari jadallashmoqda. Shuningdek, tumandagi 14-chi umumta'lim maktabiga ham yangi 2 qavatli qo'shimcha o'quv binosining qurib berilishi qishloq bolalarga ta'lim olishlari uchun zamonaviy imkoniyatlarni taqdim etmoqda. 1975-yilda qurilgan maktabimiz yonida qo'shimcha 210 o'rinli yangi bino qurilyapti. Yosh o'quvchilarimizni kerakli ta'lim olishlari uchun hukumatimiz tomonidan barcha sharoitlar yaratib berilmoqda. 2 milliard 700 milliondan ortiq pul ajratilgan ushbu maktabimizga barcha dasturdagi loyihalar amalga oshirilmoqda. Mana endi yoshlarimiz o'zlari xohlagan bilimlarni olishga, xohlagan sinf xonalarida o'qish imkoniyatiga ega bo'lib bormoqdalar. Tuman xalq qabulxonasi vakillari hududda davlat dasturi doirasida amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlar qatorida qishloq oilaviy poliklinikasining ham moddiy texnik bazasini yangilash kerakligini bildirgan edi. Bu orqali aholiga tibbiy xizmat darajasi yaxshilanishi barobarida salomatlik posbonlari uchun qulay mehnat sharoitini ta'minlanishiga erishilmoqda. Binomizni qurilgan yili 1990-yil qurilgan edi. Ahvoli abgor holatiga kelib qolgan edi. Mana prezidentimiz tashabbuslari bilan mana binomiz qayta ta'mirlandi. Yorug' keng xonalar taxlab berildi. Deyarli binomiz 90%ga yangilandi desam adashmayman. Mana xalq qabulxonasiga mingdan ming rahmat. Mana bizga shunday binoni ta'mirlab berishga juda katta xizmati tegdi bu xalq qabulxonasini. Yaqinda Jondor tuman tibbiyot birlashmasi tomonidan yangi mebellar, jihozlar bilan ham beriladi. Aholining muammolarini o'rganish, ularga yechim topish, kam ta'minlangan oilalarni ijtimoiy himoya qilish masalalari Jondor tumani prezident xalq qabulxonasi va sektor rahbarlari tomonidan amaliy natijalar bilan davom ettirilmoqda. Joriy yilning 7 oy mobaynida virtual va xalq qabulxonasiga Jondor tuman aholisidan 3000 ga yaqin murojaat kelib tushgan. 3000 murojaatdan 800 tasiga tushuntirish berilgan. 2200 ga yaqin murojaatga ijobiy va huquqiy maslahat berib o'tilgan. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.